Ozoda Nursaidovani postiga video joylandi. Ozoda opani o'zi emas, uchta kop katta erkak o'zini haqligini isbotlash maqsadida video qo'yishdi. Man съёмка jarayonida bo'lmaganman. Jabrlanuvchi to'liq bergan ma'lumotiga ko'ra videoni olyapman. Biza bu mavzuni bekitmoqchi emas edik degandek qildinglar. Okalar, agar bekitmoqchi bo'lmaganinglarda, voqea bo'lishi bilan 02 chaqirib, aybdorlarni topib, temani yopgan bo'lardinglar. Lekin sizlar jabrlanuvchini o'zi bilan kelishdinglar. Qonun oldida javob berishdan qochib. Bu degani, qizni sog'lig'i sizlarni bo'yninglarda. Oyoqqa turguncha sizlar mas'ulsizlar. Lekin 500 dollar berib, слив sizlar. Нормальный joyda operatsiya qilinmagani uchun bitta oyog'i 7 santimetr kalta bo'lib qoldi. Уже u nogiron, homilador bo'lolmaydi. Qolgan hayotini o'zi xohlagandek o'tkazolmaydi. Bunga sizlar sababchisizlar. Bo'lgan voqealarni baxtsiz hodisa deymiz, deyapsizlar. Okalar, O'zbekiston Respublikasi harakat xavfsizligi bo'yicha chiqarilgan qonunlarning ichida baxtsiz hodisalarni oldini olish uchun chiqarilgan moddalar bor. Misol uchun, 135-modda. Ya'ni voyaga yetmagan hamda права si yo'q insonlar mashina haydashi mumkin emas. Oddiy ремень taqmasak qanaqa штраф keladi? Sizlar права si yo'q bo'lgan insonni rulga o'tkazyapsizlar. Hurmatli rejissyor Doniyor Rajabov, sizni aybingiz voyaga yetmagan, права si yo'q Sevinch Ma'rufovani rulga o'tkazganingiz. Rulda bo'lgan qizni aytishi bo'yicha, rejissyor gazni bos dedi, man bosdim deyapti. Va eng qizig'i, 5 oydan beri bitta qizni nogiron qilib qo'ygan Sevinch Ma'rufova maza qilib ovqatlanyapti, maza qilib uxlayapti. Qanaqa qilib bu qizni vijdon azobi qiynamayapti? Va qonun oldida javob bermasdan yuribdi. Qilgan videoinglarda bir necha marta Ozoda opani aybi yo'q deb qaltirab gapirdinglar. Okalar, olinayotgan klipda заказчик Ozoda opa hamda production rejissyori javobgar, mas'ul bo'ladi bu narsalarga. Men ham mediani odamiman. Mana, Ozoda Nursaidova, sizga odamgarchilik yuzasidan bitta savol. 5 oy bo'ldi mana shu voqeaga. Odamgarchilik yuzasidan mana shu mani klipimda bo'ldi-yu deb qizdan hol ahvol so'ragani, ko'rgani bordingizmi? Demak, bundan xulosa qilsak bo'ladi, Doniyor Rajabov productioni и o'zi o'ziga yuklatilgan mas'uliyatni his qilmasdan qo'l uchida odamlarni hayoti bilan o'ynashgan holatda ishlaydi. Jabrlanuvchi bizadan uy so'rayapti deyapsizlar. Aka, qonuniy javob berishdan qochib, o'zi bilan kelishamiz deb solig'ini bo'yninglarga oldinglarmi? Shahar so'rashga ham haqqi bor. Qilib berishinglar kerak. Chunki sizlar bitta klip deb bitta odamni hayotini barbod qilib tashladinglar. Ozoda opani история larida ko'rib qoldim. Blogerlar bu narsani PR, просмотр uchun qilyapti deyapsizlar. Qaysi miya bilan gapiryapsizlar, men bilmadim. Ozoda Nursaidovani orqasidan ishlangan PRga men tupurganman. O'zimga yarasha kuzatuvchilarim bor, hurmat qiladigan insonlar yetarlicha. Sabrina bitta klip deb qanaqa azoblanganini ko'rdim va unga qilinayotgan nohaqlikka chidamasdan videoni olyapman. Hurmatli tegishli idora vakillari, Ozoda Nursaidova, rejissyor hamda ruldagi qizga hamma kabi qonun hamma uchun teng. Qonuniy chora ko'rishinglarni xohlaymiz. Bu temani bildirish mani vazifam edi, vazifamni qildim. Chorani ko'rasizlar degan umiddaman. Har doimgidek, погнали.